Вообще oyoq kiyimingni ko'rsat menga. Oyoq kiyiming. Oyoq kiyim nimaga ko'rsataman senga man? Hay, просто ko'rgim kelyapti. Qanaqa oyoq kiyim Yo'q, kiyasan? Sen mani ayolimsan, man ko'rsataman. Ha, shunaqa kiyim kiyaman. Oyoq kiyimingni ko'rsat. Gaplashib o'tiribmiz, ikkalamiz hangoma qilib. Ko'rsataman sana. Men oyoq nima qilaman, ko'rsat. Yo'qda, shuncha Ha. ko'rsatmayapsan. Ha? Yo'qda. Atang ko'tiga eshaksin, mana bir qapcha oyoq kiyim bor, bir qapcha oyoq kiyim bor. Senga ham yuborayinmi? Mana. Ha, bittasini ko'rsat, bittasini tepaga ko'rsatchi ko'tarib. Bir qapcha oyoq kiyim bor, mana. Mana ichi to'la oyoq kiyim. Ha, bittasini deb Mana ko'rsat. Yana oyoq kiyim. Ha, biz tapchiladi ko'rib. Bu qancha bo'lgansan endi buni? Ha? Qancha bo'lgansan? Har bir o'zingizning narxingiz turadi. U garshon. Ha, piltelerim. Ha, piltelerim. Mana холодильник. Холодильникda ichida nima bor ekan ichida? Холодильник ichida katta kolbasa bor. Ha, o'zingizdan so'raganda siz yarim menga o'zbekcha uncha bilmayman-u, солдатский mana unday bunday tekshiriz. Endi o'zingizdan so'raylik. Siz nima ish qilasiz? Men uyda yotaman, ishlamayman. Umuman ishlamaysizmi? No, qayerliksiz? O'zbekistondan qayerdansiz? Men Tojikistondanman. Вообще zo'r ekan. Tamom, men sizni alaman. Tojikistonda yashaymiz. Bu hamma pullaringizni kartaga qo'yib jo'natib yuboring menga. Ag'andan keyin jo'nataman, amag'andan jo'natmayman. Nima? Ag'andan keyin jo'nataman. Ha, biletga pul olaylik, men boraman-da yoningizga. Tapam, karta yo'q deyapman. Karta bo'lsa gap yo'q. Bironta 75 ming. Bunday qilamiz. Bironta tanishingizni topasiz, kartangizga telefon qilasiz, unga naqd pul berasiz. Kartangiz menga jo'natadi. Ну, bir katta janjalning orasida men qaytib beraman va u qayerdan keladi men oldiman. O telefon qilasizda, oyligimni bosib qolasan deysiz. Ha, bugun oqshom oylik berishlari kerak edi, oylikka borishim kerak edi, bormadim. Ertaga nasib bo'lsa inshaalloh borib ishni qilaman, kechqurun tag'in oqshom ночной uramanda oylikda olaman, qaytib kelaman. Ay, men pul 150 ta. jo'natasizmi deyapman menga. Oyligingizni olasizmi? Sumkadagi puldan. Nima qilamiz endi? Nima qarorga keldik? Qarormi? Tamom, shu qaror. Qachon jo'natasiz menga pulni? Farqi yo'q, qachon jo'natay? Ha, hozir desam yo'q deyapsiz-ku. Hozir men qayerga boraman? Hozir mana 7:30da men bu yerda ishlayapman. Bu yerda qarovullar, hozir ko'chaga chiqaman, tag'in yana qarlarni kurayman. Bu yoq, bu yoq yuraman bu yerlarda aylanib. It bo'lur, eshak bo'lur. Hech bo'lmas odami. Как дела, Макс? Нормально, спасибо. Ты очень красивая девушка, я знаю, спасибо. Voqea bil qayerdan xushro'y, bil chiroyli. Buni betida faqat.